Magazinga keluvdim man, onam nogiron qizlarni oldirib, anavi avariya bo'lib nogiron bo'lgan singlim bor ediyu, o'shanga sharmanda olib qilib yuribman. Tepki nima bor ekan, mashina olib yurib, bilmayman, magazin. Bo'pti, bo'sh telefon qilib yuboraman senga. Bo'pti, hop. Kimga qaror solib? Senga какой-то. Nima qiladi bu kiyimni? Bu nogiron bo'lsa, qapiladi bu kiyim. Unaqa demagan. O'zizga qarang, buni hech nima olib bermaymanmi? Nima qiladi bu kiyimni? Qarab kel, nogiron bu. Kiyim olib berib yurib, bolam, unaqa demagan. O'zizga olgan, onadan olib bermagan bu. Avariya bo'lib bo'ldi, oydek qiz deb ko'ruvding o'zing. Ularni ham o'zizga olgan kiyim bo'ldi. Olib bermayman, onaman bu ishni. Manga ham olib bermay qanaqa kerak emas, qo'ydim. Bor, menga ham.